Assalomu alaykum, yubor obunachilarimiz. Navbatdagi videolarimiz Urganch shahrida yangi qurilgan binomiz ikkinchi qavatida hamma sharoitga ega ikki xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Mo'ljalimiz eski Ahoton magazini. Birinchisi eski hammomi chorrahasi ko'rishlar mumkin. Hurmatli mijozlar, qanday ichallar bilan to'liq tushuntirib o'tsak. Kvartiramiz chan qismi bilan to'liq tushuntirib o'tsak, 4 qavatli binomiz ikkinchi qavatida ikki xonali kvartiramiz ijara chiqdi. Girishimizda berib turib xush kelamiz. O'ng tarafda hojatxonamiz yine ko'rishlar mumkin. Раковина miz bor, unitazimiz bor. Oyoq telan kafel, undan keyin ham devorlardan kafel bo'lgan ekan. Oyoq telan 100% laminat pol, обои fonda. Xullas, yana shaharimizda qoq markazida joylashgan. Birinchisi yo'limizda пылесос imiz Samsung firmani, oshxonamiz yine. Bu yerda akril materialdan chiroyli кухня lar o'tilgan, Alifer firmani стенный котел, bu yerda LG firma 6 kilolik avtomatik mashina. Choynakimiz, tovog'imiz, qozonimiz, xullas hammasi bor bu yerda. Bu yerda холодильник ikki kamera Beston firmani. Bu ham gilam tashlangan jalyuzilarimiz bor. Yana uzundan qadrdan ko'zlatsak. Wi-Fi yo'q, lekin qolgan hamma sharoitimiz bor. O'zi Wi-Fi дома ekanman. Berimiz zal, Artel firma televizorlari, bu yerda konditsionerimiz, потолок larimiz tuzilgan, мягкий уголок larimiz bor ekan. Pardalari eshigimizda ham, oynamizda pardalari bor ekan. Санузел imiz ko'zlatsak, душевой kabina. Bu yerdan bir раковина miz bor. Oxirgi xonamiz berimizda спальня ko'zatib o'tsak, bu yerda yana dazmonimiz bor, tukimiz, pardalarimiz, shkafimiz, trumamiz bor. Shundan mo'ljalga kelsak, Dehqon bozor Axota magazini orqasidagi yangi дом ni ikkinchi qatini ikki xonali kvartira ijara chiqdi. Narx navosi $300, kommunal to'lovim shuni ichida. Bemalol pulni beramiz, yashayveramiz. Telefonlar aytaman: 99 074 46 41 murojaat qilaverasiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.